Yodingizda bo'lsa, Nurafshon shahrida joylashgan ko'p qavatli uylardagi liftlarning ishlamaslik muammosi fuqarolarni bir necha yillardan buyon qiynab kelayotgan edi. O'shanda Millar dasturida voqea joyiga kelib murojaatni o'rganganimizdan keyin muammo bir kun ichida ijobiy hal bo'ldi. Fuqarolarning aytishiga qaraganda, endi liftlar ishlamoqda ekan. Qani tekshirib ko'raylik-chi, haqiqatan ham ishlayaptimi-kin? Eshiklari ochildi. Liftlar ishlayapti ekan. 2 yildan beri bu yerda liftlar ishlamagan, o'zimiz qancha usta chaqirganmiz, qancha yugurganmiz, harakat qilganmiz, umuman mas'ul xodim kelmagan, ko'rmaganmiz. Shu ko'rsatuvga, millar ko'rsatuviga murojaat qildik, bular kelib bizning muammolarimizni o'rgandi. Ertasidan keldi hokimiyat, kedidan keldi, portaldanmiz deb keldi shikoyatlar. Bo'yicha ish qilib 4 ta vakil keldi. Bor ekan shunaqa vakillar. Xursand bo'ldik, mana kelib, ustalarni chaqirishib, tuzatib, liftlarimizni ishlatib berdi. Mana endi liftlarimiz ishlayapti. Bemalol mehmon chaqirsak bo'ladi. Endi xursandmiz. Xudo xolasi ota-onalarimizni chaqirdik. Mana kelinglar, liftlarimiz ishladi. Endi bemalol kutib olamiz. Sizlarda deb shu ko'rsatuv tashkil qilgan insonlarga, shu ko'rsatuv ijodkorlariga katta-katta rahmat. Ular orqali orzularimiz ushaldi, chunki bu liftlarda ishlashni orzu qilgan edik. 4-etajga peshkatrom chiqqanmiz, oyoqda. Bolalar bilan vaqti qiyin edi, suv tashlash hamma narsa qiyin edi. Oxtog'ish ko'r, mana liftimiz tuzaldi. Endi maza qilib tushyapmiz. Qamalib qolmayapsizmi? Yo'q, qamalmayapmiz, yaxshi. Ayni paytda biz liftni ichidamiz. Chiroqlari ham ishlatib qo'yilgan. Lift ishlayapti. Hech qanaqa muammo yo'q. Lift ishlataman deb biz nechta joylarga murojaat qildik, lekin hech kim kelmadi. Kim millar ko'rsatuviga murojaat qilgandik, 2 kun ichida hammasini hal qilib berdi. Hokimiyatdagilar ham kelishdi, mutasaddilar bosib ketishdi. Nurafshon hokimligiga ham kattakon rahmat. Liftimiz hozir mana ishlayapti. Millar ko'rsatuviga ham alohida rahmat. Fuqarolarni bir necha yillardan buyon qiynayotgan muammolarini hal etishda amaliy yordam berganligi uchun Nurafshon shahar hokimligining tegishli mutasaddilariga Millar dasturi ijodkorlari nomidan o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Unutmang, Millar fuqarolarning murojaatlarini o'rganishda va ularga yechim topishda davom etadi.